Salom, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men sizlarga shunday bir ma'lumotni yetkazmoqchimanki, bu har bir fuqaro uchun nihoyatda muhim va moliyaviy barqarorligingizga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Bu video sizning mablag'ingizni tejash. Ehtimol hatto moliyaviy yo'qotishlarning oldini olish uchun kalit bo'lishi mumkin. Gap shundaki, joriy yilning may oyiga qadar ayrim hujjatlaringizni yangilamasangiz, jiddiy muammolarga duch kelishingiz, hattoki katta miqdordagi pulingizni yo'qotishingiz mumkin. Bu ogohlantirishga jiddiy e'tibor bering, chunki bu sizning mulkingiz, yerlaringiz va qonuniy huquqlaringiz bilan bog'liq. Shunday ekan, kanalimizga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing va diqqat bilan eshiting. Muammoning mohiyati shundan iboratki, oldinlari ko'chmas mulk va yer uchastkalariga oid hujjatlar ko'pincha qog'oz shaklida yuritilar edi. Biz hammamiz bilamiz, bir necha yillar oldin. Ba'zi hollarda hatto o'nlab yillar oldin uy, joy, yer, noturar joy obyektlariga egalik huquqini tasdiqlovchi kadastr hujjatlari asosan qo'lda to'ldirilgan blankalar, eski uslubdagi texnik pasportlar yoki arxiv ma'lumotnomalaridan iborat bo'lgan. Bu hujjatlar davlat organlari tomonidan qattiq nazorat qilingan bo'lsa-da, ularning yuritilishi va saqlanishida ba'zi qiyinchiliklar mavjud edi. Axborot almashinuvi sekin, ba'zan esa tizimli emasdi. Masalan, bitta kadastr idorasida turgan hujjat boshqa bir idora yoki tashkilot uchun darhol mavjud bo'lmasdi. Bu holat ko'chmas mulk bilan bog'liq har qanday huquqiy operatsiyalarda, masalan, sotish, hadya qilish, garovga qo'yish yoki meros qoldirishda ortiqcha bürokratiya va uzoq kutishlarga sabab bo'lardi. Xususan, odamlar ko'chmas mulklarining haqiqiy egalari ekanliklarini isbotlash uchun turli idoralar oralab yugurishga majbur bo'lishardi. Ba'zida esa yillar o'tib hujjatlarni topish qiyinlashardi. O'zbekistonning turli hududlarida kadastr yuritish standartlari ham biroz farq qilishi mumkin edi. Bu esa umumiy tizimni murakkablashtirardi. Bugungi kunda esa vaziyat tubdan o'zgardi. O'zbekistonda ko'chmas mulk va yer uchastkalariga oid ma'lumotlarni to'liq raqamlashtirishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Davlatimiz zamonaviy texnologiyalarni joriy etish orqali barcha sohalarda, shu jumladan kadastr tizimida ham shaffoflik va samaradorlikni oshirishga intilmoqda. Endilikda ko'chmas mulk bilan bog'liq barcha ma'lumotlar yana e-kadastr tizimi orqali raqamli bazada saqlanadi. Bu degani, sizning uy joyingiz, yer uchastkangiz yoki boshqa noturar joy obyektingiz haqidagi barcha muhim ma'lumotlar markazlashgan holda elektron shaklda mavjud bo'lishi shart. Davlat xizmatlari markazlari, notarial idoralar va boshqa tegishli tashkilotlar aynan shu yagona elektron bazadagi ma'lumotlarga tayanib ish olib boradi. Bu tizim hujjatlarning qalbakilashtirilishining oldini olish, shaffoflikni oshirish va tranzaksiyalarni tezlashtirish uchun mo'ljallangan. Eng muhimi, eski qog'oz shaklidagi hujjatlar agar ular elektron tizimga kiritilmagan bo'lsa, endilikda ko'plab huquqiy operatsiyalarni amalga oshirish uchun yetarli bo'lmasligi yoki ularning haqiqiyligi qo'shimcha tekshiruvlarni talab qilishi mumkin. Ya'ni eski qog'oz kadastr pasporti yoki yerga egalik huquqi to'g'risidagi hujjat borligi sizning to'liq himoyalangansiz degani emas. 1 maydan boshlab bu o'zgarishlar yanada kuchayadi va agar sizning ma'lumotlaringiz elektron bazada aks etmagan bo'lsa, siz ko'plab davlat xizmatlaridan foydalanishda, mol mulkingizni tasarruf etishda jiddiy to'siqlarga duch kelishingiz mumkin. Bu degani, siz may oyigacha o'z kadastr hujjatlaringizni raqamlashtirish va yangi talablarga moslashtirish choralarini ko'rishingiz shart. Kimlar bu haqda qayg'urishi kerak va kimlar uchun bu xavotirga o'rin yo'q? Keling, har bir jihatni batafsil ko'rib chiqaylik. Avvalo, shuni ta'kidlash kerakki, bu masala juda keng doiradagi shaxslarga tegishli. Ammo ayniqsa ba'zi guruhlar uchun yanada dolzarbroqdir. Birinchi guruh bu eski ko'chmas mulk egalari. Agar sizning uyingiz, kvartirangiz yoki boshqa turar joy obyektingiz 2000 yildan oldin qurilgan va ro'yxatga olingan bo'lsa, yoki hatto 2010 yilgacha bo'lgan davrda rasmiylashtirilgan bo'lsa, sizning kadastr hujjatlaringiz eski standartlarga muvofiq qog'oz shaklida bo'lish ehtimoli juda yuqori. Bunday hollarda ehtimol sizning mulkingiz haqidagi ma'lumotlar yangi e-kadastr elektron bazasida to'liq aks etmagan bo'lishi mumkin. Masalan, tasavvur qiling, Gulchehra opa 1960-yilda qurilgan uyda yashaydi. Uning uyi uchun rasmiylashtirilgan kadastr pasporti 1995-yildagi standartlarga muvofiq sariq rangdagi yozuv mashinkasida to'ldirilgan qog'oz hujjat. Endi u nabirasiga yordam berish uchun uyini sotmoqchi.
agar u may oyigacha hujjatlarni yangilamasa va elektron bazaga kiritmasa, xaridor topganida notariusga borganida muammoga duch keladi. Notarius uning hujjatlarini kadastr tizimida topa olmaydi yoki eski hujjatlar yangi talablarga javob bermaydi. Bu uyning sotilishini bir necha haftaga, balki bir necha oygacha kechiktirishi mumkin. Bunday kechikishlar unga nafaqat vaqt, balki potensial xaridorning yo'qotilishi hisobiga katta miqdorda pul, masalan, shoshilinch sotish kerak bo'lgan vaziyatda narxni tushirishga majbur bo'lish yo'qotishiga olib kelishi mumkin. Aytaylik, Gulchehra opa 1 million so'mga sotmoqchi edi, lekin kechikish tufayli dertida 1 million so'mga sotishga majbur bo'ladi. Bu 1 million so'm yo'qotish degani. Hujjatlarni yangilashga ketadigan 200-300 ming so'm davlat boji bu kabi yo'qotishlarga nisbatan arzimasdir. Ikkinchi guruh bu meros orqali mulk egalari bo'lgan shaxslar. Agar sizga uy-joy yoki yer uchastkasi meros bo'lib o'tgan bo'lsa va siz bu mulkni hali o'z nomingizga to'liq rasmiylashtirmagan bo'lsangiz yoki rasmiylashtirgan bo'lsangiz, lekin meros qoldiruvchining eski kadastr hujjatlari elektron bazaga kiritilmagan bo'lsa, siz ham katta xavf ostidasiz. Masalan, marhum otasidan qolgan hovlini meros qilib olgan Akrom akani olaylik. Otasining hovli hujjatlari 1990-yillarda rasmiylashtirilgan va faqat qog'oz shaklida mavjud. Akrom aka merosni rasmiylashtirganda notarius unga barcha hujjatlarni elektron tizimga kiritishni tavsiya qilgan. Ammo Akrom aka buni keyinga qoldirgan. Endi u o'sha hovli garovida bankdan biznesni kengaytirish uchun 200 million so'm kredit olmoqchi. Bank mutlaqo yangi elektron kadastr ma'lumotlarini talab qiladi. Agar Akrom aka may oyiga qadar bu hujjatlarni yangilamasa, bank krediti rad etilishi mumkin. Bu uning biznes rejasini buzib, katta foydadan, masalan, 30 million so'mlik yangi shartnomadan mahrum bo'lishiga olib keladi. Uchinchi guruh bu yer egalari va dehqonlar. Ayniqsa qishloq xo'jaligi erlari egalari yoki ijarachilari, shuningdek shaxsiy tomorqa uchastkalariga ega bo'lganlar, agar ularning yerga doir hujjatlar eski namunadagi bo'lsa, darhol choralar ko'rishlari shart. Chunki bugungi kunda ko'plab subsidiyalar, imtiyozlar va davlat dasturlari aynan elektron kadastr ma'lumotlari asosida berilmoqda. Tasavvur qiling, fermer Dilshod aka 10 gektar yerga egalik qiladi. Uning yer uchastkasiga doir hujjatlari 2005 yilda rasmiylashtirilgan va faqatgina qog'oz shaklda mavjud. U davlat tomonidan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish uchun beriladigan yangi subsidiyadan foydalanmoqchi. Bu subsidiya har gektar yer uchun, masalan, 5 million so'mdan to'lanishi belgilangan. Agar Dilshod aka may oyigacha o'z yer hujjatlarini elektron bazaga kiritmasa va zamonaviy talablarga moslashtirmasa, u ushbu subsidiya uchun ariza bera olmaydi. Natijada u 10 gektar yer uchun 50 million so'm miqdoridagi mablag'ni yo'qotadi. Bu uning ekin ekishga sarflagan xarajatlarni qoplashda va keyingi mavsumga tayyorlanishda jiddiy moliyaviy muammolarni keltirib chiqaradi. 4-guruh bu kichik biznes egalari va tadbirkorlar. Agar sizning biznesingizga tegishli bino, inshoot yoki yer uchastkasiga doir hujjatlar eski shaklda bo'lsa, siz ham xavotirga tushishingiz kerak. Ko'pincha tadbirkorlar o'z mulklarini garovga qo'yib kredit olishga, yangi biznes loyihalarini amalga oshirishga intilishadi. Agar mol mulkning kadastr hujjatlari yangi talablarga javob bermasa, banklar yoki boshqa moliyaviy tashkilotlar bunday mulkni garov sifatida qabul qilmasligi mumkin. Misol uchun, tadbirkor Botir aka o'ziga tegishli savdo do'konini kengaytirmoqchi va shu do'kon joylashgan yer uchastkasini garovga qo'yib 300 million so'm bank krediti olmoqchi. Uning do'koni 1998 yilda qurilgan va kadastr hujjatlari o'sha yillardagi eski namunadagi. Agar Botir aka may oyigacha bu hujjatlarni e-kadastr tizimiga kiritmasa, bank uning garovini qabul qilmaydi. Bu esa uning loyihasining kechikishiga, raqobatchilarga nisbatan ustunlikni yo'qotishiga olib kelishi mumkin. Bu unga nafaqat potensial foydani, balki bozor ulushini ham yo'qotishiga sabab bo'ladi. Misol uchun, odamga 50 million so'mlik bir yillik sof foydadan mahrum bo'ladi. Va nihoyat, ko'chmas mulk bilan har qanday turdagi bitimni amalga oshirishni rejalashtirgan har bir kishi ham may oyiga qadar hujjatlarni tekshirishi va yangilashi shart. Bu sotish, sotib olish, hadya qilish, ayirboshlash yoki ipoteka shartnomasi bo'lishidan qat'i nazar barcha holatlarga taalluqlidir. Kimlar uchun bu xavotirga o'rin yo'q. Yaqinda masalan oxirgi 2 yil ichida ko'chmas mulk sotib olgan, hadya olgan yoki merosga egalik qilgan shaxslar uchun, shuningdek
o'z mulkini yaqinda rasmiylashtirgan yoki allaqachon elektron kadastr tizimiga kiritgan shaxslar uchun aksariyat hollarda qo'shimcha xavotirga o'rin yo'q. Chunki zamonaviy davlat xizmatlari markazlari yoki notarial idoralar orqali amalga oshirilgan har qanday operatsiya avtomatik ravishda elektron bazaga kiritiladi. Agar siz o'z mulkingizni 2000 yildan keyin sotib olgan yoki qonuniy rasmiylashtirgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan hujjatlaringiz allaqachon raqamlashtirilgan. Biroq buni tekshirib ko'rish ortiqchalik qilmaydi. Bu esa keyingi bo'limimizda beriladigan amaliy tavsiyalarda ko'rsatiladi. Har qanday qo'yda kabi bu yangi tizimning ham o'ziga xos istisnolari, tuzoqlari va noaniq jihatlari mavjud. Ularni bilish sizni kutilmagan muammolardan himoya qiladi. Istisnolar ba'zi holatlarda may oyigacha bo'lgan muddat sizga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmasligi mumkin. Masalan, ba'zi hududlarda yangi tizimni joriy etish jarayoni biroz kechiktirilgan bo'lishi mumkin. Ammo bu juda kam uchraydigan holat va odatda markaziy qonunchilik barcha hududlar uchun bir xil talablarni belgilaydi. Shuningdek, vaqtincha davlat boshqaruvida bo'lgan yerlar, ayrim strategik ahamiyatga ega obyektlar yoki davlat zaxirasidagi yerlar uchun alohida tartiblar belgilanishi mumkin. Lekin oddiy fuqaro va tadbirkorlar uchun bu istisnolar deyarli qo'llanilmaydi. Tuzoqlar begin, firibgarlar va vositachilar afsuski har qanday yangi islohotlar ortidan odamlarning ishonchidan foydalanmoqchi bo'lgan firibgarlar ham paydo bo'ladi. Ular sizga hujjatlaringizni tezkorlik bilan va ortiqcha muammosiz rasmiylashtirib berishni va'da qilib, ancha yuqori narxlarda xizmat taklif qilishlari mumkin. Bunday shaxslarga ishonmaslik kerak. Hujjatlarni rasmiylashtirish uchun faqat davlat xizmatlari markazlari, DXM, kadastr agentligi hududiy bo'linmalari yoki my.gov uz portali orqali murojaat qilish kerak. Hech qachon shaxsiy ma'lumotlaringizni, ayniqsa bank kartangiz ma'lumotlarini begonalarga bermang. Ikki byurokratik kechikishlar. Agar siz barcha ishlarni may oyining oxirgi kunlariga qoldirsangiz, DXM yoki kadastr agentligi bo'linmalarida navbatlar ortishi, hujjatlarni ko'rib chiqish muddatlari cho'zilishi mumkin. Bu esa sizning muddatga ulgura olmasligingizga va belgilangan sanksiyalar yoki muammolarga duch kelishingizga olib kelishi mumkin. Shu sababli iloji boricha tezroq harakat qilish zarur. Uch eski hujjatlardagi xatolar. Eski qog'oz hujjatlarni raqamlashtirish jarayonida ba'zida kutilmagan xatolar yuzaga chiqishi mumkin. Masalan, kadastr raqamida xatolik mulkning maydoni noto'g'ri ko'rsatilganligi yoki qo'shni uchastka bilan chegara bahslari. Bunday xatolar aniqlanganda ularni tuzatish qo'shimcha vaqt va resurslarni talab qiladi. Shuning uchun ham oldindan harakat qilish muhim. Misol uchun Mirzajon akaning uyining kadastr hujjatlarida uy maydoni bigit ekimida kvadrami ko'rsatilgan. Lekin aslida 6 kvadrami bo'lgan. Bu xato raqamlashtirish jarayonida aniqlansa, Mirzajon aka bu farqni rasmiylashtirish uchun qo'shimcha harakatlar qilish kerak bo'ladi. 4. Qo'shimcha qurilmalar va kengaytmalar. Ko'plab xonadon egalari o'z uylariga ruxsatsiz qo'shimcha xonalar, ayvonlar yoki yozgi oshxonalar qurgan bo'lishadi. Eski kadastr hujjatlarida bu o'zgarishlar aks etmagan bo'lishi mumkin. Yangi raqamlashtirish jarayonida bu kabi ruxsatsiz qurilmalar aniqlanadi va ularni qonuniylashtirish talab qilinadi. Qonuniylashtirish jarayoni esa ba'zi hollarda jarimalar to'lashni talab qilishi mumkin. Bu ham kutilmagan moliyaviy xarajatlarga olib kelishi mumkin. Noaniq jihatlar, merosni rasmiylashtirish ta'sir. Agar marhum mulkdor o'z hujjatlarini yangilashga ulgurmagan bo'lsa, merosxo'rlar uchun mulkni o'z nomlariga o'tkazish jarayoni murakkablashishi mumkin. Notariuslar eski hujjatlarni to'liq qabul qilmasliklari yoki qo'shimcha tekshiruvlarni talab qilishlari mumkin. Bu esa merosxo'rlar o'rtasida ziddiyatlarga, hattoki sud jarayonlariga sabab bo'lishi mumkin. 2. Mulk qiymatini baholash. Kadastr ma'lumotlarining yangilanishi mulkning kadastr qiymatiga ta'sir qilishi mumkin. Agar sizning mulkingiz ilgari noto'g'ri baholangan bo'lsa, masalan, maydoni kamroq ko'rsatilgan bo'lsa, yangi kadastr hujjatlari asosida mulk solig'i miqdori o'zgarishi mumkin. Bu ba'zi hollarda soliq yukining oshishiga olib kelishi mumkin, ammo bu adolatliroq baholashni ham ta'minlaydi. 3. Sug'urta. Agar siz o'z mulkingizni sug'urta qilgan bo'lsangiz, lekin kadastr hujjatlaringizdagi ma'lumotlar, masalan, maydoni, qurilish yili materiallari eski yoki noto'g'ri bo'lsa, sug'urta hodisasi yuz berganda, masalan, yong'in, tabiiy ofat, sug'urta kompaniyasi kompensatsiya to'lashdan bosh tortishi yoki to'lanadigan summani kamaytirishi mumkin. Chunki sug'urta shartnomasi mulkning aniq va
to'g'ri ma'lumotlarga asoslanadi. Bu kabi noaniq jihatlar va tuzoqlardan qochish uchun eng to'g'ri yo'l bu o'z hujjatlaringizni may oyiga qadar yangilash va ularni elektron tizimga kiritilishini ta'minlashdir. Xo'sh, hurmatli tomoshabinlar, endi eng muhim savolga javob beramiz. Bu vaziyatda nima qilish kerak? Qanday amaliy qadamlarni amalga oshirish lozim? Quyida sizning moliyaviy xotirjamligingizni ta'minlaydigan aniq ko'rsatmalar beriladi. Bir qadam. Mavjud hujjatlaringizni tekshiring. Avvalo, siz o'z ko'chmas mulkingizga tegishli barcha hujjatlarni, ya'ni kadastr pasporti, mulkka egalik huquqini tasdiqlovchi guvohnoma, yer ajratish to'g'risidagi qarorlar yoki boshqa shunga o'xshash qog'oz shaklidagi hujjatlarni topishingiz va ko'rib chiqishingiz kerak. Ularning qachon berilganligi, qaysi organda rasmiylashtirilganligi va undagi ma'lumotlarning aniqligini tekshiring. Agar hujjatlaringiz 2010 yildan oldin rasmiylashtirilgan bo'lsa, ularning elektron bazada mavjud emasligi ehtimoli yuqori. 2 qadam. Hujjatlaringizning raqamlashtirilganligini aniqlang. Buni tekshirishning bir nechta yo'li bor. Eng qulay usuli bu MyBank.gov o'z yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga kirishdir. U yerda siz ko'chmas mulk bo'limiga o'tib, o'z shaxsiy kabinetingiz orqali mulkingiz haqidagi ma'lumotlarni tekshirishingiz mumkin. Agar sizda elektron imzo mavjud bo'lsa, bu jarayon juda oson kechadi. Elektron imzongiz bo'lmasa, uni istalgan zaminda yoki soliq inspeksiyasida olishingiz mumkin. Agar portalda mulkingiz haqidagi ma'lumotlar to'liq aks etgan bo'lsa, demak xavotirga o'rin yo'q. Agar ma'lumotlar mavjud bo'lmasa yoki eskirgan bo'lsa, yoki umuman topa olmasangiz, keyingi qadamlarga o'tishingiz shart. Shuningdek, siz o'zingizning mahalla davlat kadastr agentligi bo'linmasiga borib, mutaxassislardan ma'lumot so'rashingiz mumkin. Ular sizning mulkingizning elektron bazadagi holatini tekshirib berishadi. 3 qadam. Raqamlashtirilmagan yoki eskirgan hujjatlarni yangilash. Agar hujjatlaringiz elektron bazada yo'q bo'lsa yoki eski ma'lumotlar bilan turgan bo'lsa, ularni yangilashingiz shart. Buning uchun sizga quyidagi hujjatlar to'plami kerak bo'ladi: shaxsiy pasportingiz yoki ID kartangiz, mulkka egalik huquqini tasdiqlovchi asl nusxadagi barcha hujjatlar, kadastr pasporti, davlat ro'yxatidan o'tkazilganlik guvohnomasi, meros guvohnomasi, oldi-sotdi shartnomasi, hadya shartnomasi va hokazo. Agar mulk meros bo'lib o'tgan bo'lsa, meros guvohnomasi, marhumning o'lim haqidagi guvohnomasi. Agar mulk birgalikdagi mulkchilikda bo'lsa, masalan, er-xotin nikoh to'g'risidagi guvohnoma ham talab qilinishi mumkin. Yer uchastkasi bilan bog'liq bo'lsa, yer ajratish to'g'risidagi qaror, yerga egalik huquqini tasdiqlovchi hujjat. 4 qadam. Qayerga murojaat qilish kerak? Hujjatlarni yangilash va raqamlashtirish uchun siz quyidagi joylarga murojaat qilishingiz mumkin. Davlat xizmatlari markazlari, DXM. Bu eng qulay va keng tarqalgan usul. Siz o'zingizga yaqin bo'lgan istalgan DXM ga borib, ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish xizmati bo'yicha ariza berasiz. DXM mutaxassislari sizga arizani to'ldirishda yordam berishadi va barcha savollaringizga javob berishadi. Bu yerda siz eski hujjatlaringizni taqdim etasiz va ularni elektron bazaga kiritishni so'raysiz. MyBank.gov uz portali. Agar sizda elektron imzo mavjud bo'lsa, barcha hujjatlarning skaner qilingan nusxalarini yuklagan holda onlayn ariza topshirishingiz mumkin. Bu juda qulay usul bo'lib, vaqtingizni tejaydi. Davlat kadastr agentligi hududiy bo'linmalari. Agar sizning ishingiz murakkabroq bo'lsa, masalan, yer chegaralari bilan bog'liq bahsli vaziyatlar, katta maydonli obyektlar, siz bevosita kadastr agentligi hududiy bo'linmalariga murojaat qilishingiz mumkin. U yerda yanada chuqurroq maslahat va yordam olishingiz mumkin. 5 qadam. Arizani qanday yozish kerak? Arizani to'ldirishda aniqlik va to'liqlikka e'tibor bering. DXMda mutaxassislar sizga andoza asosida to'g'ri ariza yozishga yordam beradi. Ariza siz o'z shaxsiy ma'lumotlaringizni, mulkning manzili va turini, shuningdek, mulkka egalik huquqini tasdiqlovchi hujjatlarning ma'lumotlarini aniq ko'rsatishingiz kerak. Asosiy maqsad mavjud qog'oz shaklidagi kadastr ma'lumotlarini elektron tizimga kiritish va ularni zamonaviy talablarga muvofiqlashtirish. 6 qadam. Davlat bojlari va to'lovlar. Hujjatlarni yangilash va ro'yxatdan o'tkazish uchun belgilangan davlat bojlari mavjud. Bu summalar odatda unchalik katta emas, lekin ularni to'lash zarurligini yodda tuting. Sizga murojaat qilganingizda DXM yoki kadastr agentligida aniq summalar haqida ma'lumot beriladi. Esda tuting, tezkor xizmatlar uchun o'rtacha to'lovlar taklif qiluvchilardan ehtiyot bo'ling.
Faqat rasmiy belgilangan to'lovlarni amalga oshiring. 7 qadam muddatlar, hujjatlarni ko'rib chiqish va ro'yxatdan o'tkazish uchun qonuniy belgilangan muddatlar mavjud. Odatda bu bir necha ish kundan iborat. Biroq yuqorida aytib o'tganimizdek, agar siz may oyiga yaqinroq muddatlarda murojaat qilsangiz, jarayon kechikishi mumkin. Shu sababli hozirroq harakatni boshlashingiz juda muhimdir. Aziz do'stlar, bugungi videoda men sizlarga may oyiga qadar o'z ko'chmas mulk kadastr hujjatlaringizni yangilashning naqadar muhimligini batafsil tushuntirishga harakat qildim. Bu shunchaki rasmiyatchilik emas, balki sizning moliyaviy xotirjamligingiz, mulkingizning himoyasi va kelajakdagi har qanday yuridik muammolarning oldini olish uchun zarur qadamdir. Eski qog'oz shaklidagi hujjatlarning elektron tizimga kiritilmaganligi kelgusida sizga katta bosh og'riqlarni, hatto jiddiy moliyaviy yo'qotishlarni keltirib chiqarishi mumkinligini unutmasligingiz kerak. Bu mulkingizni sotish, hadya qilish, garovga qo'yish yoki meros qoldirishda to'siqlarga duch kelishingizga olib keladi. Shuning uchun barcha tavsiyalarga amal qiling va hujjatlaringizni hozirroq tartibga solishga kirishing. Unutmang, vaqt oz qoldi. Umid qilamanki, bu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ldi. O'z fikrlaringizni, savollaringizni va tajribalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham qimmatli bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Chunki oldinda sizni yana ko'plab foydali va muhim ma'lumotlar kutmoqda. Salomat bo'ling va moliyaviy jihatdan doimo xotirjam yashang.